Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'tgan 2023-yilda amalga oshirilgan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar hamda 2024-yilda olib borilishi zarur bo'lgan aniq chora-tadbirlar yuzasidan soha xodimlari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Jarayondan muxbirimiz xabar beradi. Yig'ilishda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining rahbariyati va shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Dastlab yig'ilishda so'z olgan ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari 2023-yilda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarini tahlil qilib, kelgusida bu holatlarni barvaqt oldini olish uchun yangicha tizimda ish tashkil qilish bo'yicha o'z ko'rsatmalarini berdi. Shundan so'ng viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari 2023-yilda erishilgan yutuqlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan tayyorlagan hisobotni o'qib eshittirdi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari tomonidan da faoliyat olib borayotgan xodimlarga o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashish, mahallaba ishlash tizimini yanada kuchaytirish, ayniqsa jamiyat kushandasi bo'lgan korrupsiya holatiga aslo yo'l qo'ymaslik to'g'risida qattiq ogohlantirish berdi. Yig'ilish yakunida o'tgan yil davomida o'z xizmat vazifasiga sidqidildan yondashgan bir guruh xodimlarga faxriy yorliqlar, esdalik sovg'alari topshirildi.